Assalomu alaykum, hurmatli opalar, akalar, singillar. Men ochig'i bunaqa hech bir chiqib murojaat qilmaganman. Ochig'i yoqtirmasdim bunaqa narsalarni. Endi hozirgi bo'layotgan mana Botir Qodirov, Shohijahon, Zohirshoh ularni orasida bo'layotgan narsaga ochig'i chidolmadim, chunki men bu oilaga rosa ham yaqinman. 1994-yildan 97-yilga davr ustoz Sherali Jo'rayev bilan birgalikda ham sozanda ham haligi yonida haligi dejurlarga borganda yordamchi qo'shiqchi ham qullik qilganman. Endi ochig'ini aytsam, xullas men haligi vijdonim qiynayapti. Men eshitgan gapimni aytishim kerak, Sher aka o'zidan eshitgan gapimni aytishim kerak. Haqiqat egiladi, bukiladi, sinmaydi deydi-ku. Endi Sher akamni o'zidan eshitgan so'zim. Bu bir kuni telefon qildi Sher akam. "Ke" dedi, "biznikiga" dedi, "nima ichasan" dedi. "Sho'rva ichasanmi yo osh yeymi" dedi. Rahmatli qo'y go'shtini yaxshi ko'rardi. Qo'y go'shti sho'rva. Bilmadim endi, "ustoz siz nima deysiz shu" dedim. Xullas deb bordim. Borib o'tirib ancha buncha ansambl to'g'risida gaplashdik, sostav o'sha paytda fursat bo'lib qoluvdi. "Sher aka" dedim, "bitta savolim bor edi sizga" dedim. "Shuni o'zim ham qiziqyapman, shu Botir Qodirov sizni farzandingizmi?" deb sal past ovozda, individualligim uchun Sher akamga savol berdim. Sher aka meni "endi" dedi, "ba'zi narsalar bor" dedi, "hammaga e'lon qilish shart emas" dedi. "Yo'g'ini o'zing tushunib qo'yaver" dedi. "Do'da, ha" dedimda ichimda, "yana Botir Qodirov farzandi ekanda" dedim. Keyin undan keyin "Sher aka" dedim, "bo'lmasa" dedim, "bitta to'yda" dedim, "sal nojo'ya so'z aytvoribsiz, haligi haromi degan so'zlar chiqib ketib qolibdi." "Yana bir haromi bolani yetalab yurar ekan Sheralini o'g'li deb pul qilar ekan, yetalab bobo." "Ha, unda kim aytgan edingiz?" dedim, qiziqdim. Endi ikkalamiz o'tiribmiz. "Endi" dedi, "sen videoni qayta ko'r" dedi. "Men u yerda Botir degan nomda aytmaganman" dedi. "Botir demaganman men u yerda" dedi. Dedi, haqiqatda keyin borib keyin bir tekshirsam, haqiqatda Botir Qodirovni Botir Qodirov manaqa deb aytmagan ekan. O'shundan bilganmanki, demak bu ustozni farzandlari. Endi Botir o'zi ham kelib yurardi meni yonimga. Studiya bo'lardi, studiyaga shu yoshligida kelib o'sha yerda shu masala bo'yicha gaplashardik, ozgina maslahatlar berardim. Xudo xohlasa vaqtlar keladi, hamma joyiga tushib ketadi. Dadang bilan ham ko'rishasan, aka ukalaring bilan ham ko'rishasan deb endi ko'nglini ko'targanmiz. O'shuncha aytaman, hech qachon bir biringlarni yomon ko'rmanglar. Bu 5 kunlik dunyoda aka-uka hamma narsa qolib ketadi. Bu ashulalar hammasi Shohjahon men eshitib qoldim shu haligi bir videoda murojaatingizda ashulalarni qorovulman degan gaplar bo'lgan ekan. Menimcha bu noto'g'ri narsa. Mayli, siz haqiqatda farzandi haligi farzandsiz u tomoniga gap bo'lishi mumkin emas. Shuni yaxshi ijro qiladigan odam aytsin, aytaversin, yashasin bu qo'shiqda. Mayli, siz birinchi ayting qo'shiqda, sizni haqingiz bor, bunga gap yo'q. Undan keyin sizdan keyin boshqa aytadiganlar aytaversin, bu yashab ketsin. Kimdir boshqacharoq aytadi, ovoz boshqacha, mungi boshqacha, kimdir tenor, kimdir bariton, chiroyli chiroyli bo'lib baribir aylanib o'rgilib
bu şirekami koşuğu bu. Bu maramagi yetkizip bu koşularda tarih kılıp ketti bu adam. O buzmayı aitsin, başka narsa aitsin. Şunu talep kılayım, buzma gendeyin, bana hakkı gendeyin, özüz kör vereyim. Ne körüp mesela ya yakşı, yamanını teşhir vereyim bana mesela. Bir şirekami ozda, ısılardı, üyelerde, ozilerde, uçaskilerde. Mesela asta asta, sen gittin asta astanı yaktıramaya şirke şunu. Aitsam meyle mi degen ben, sardarı minmen de sorugen ben. Şu koşullarda aitsam meyle mi şirke? Deyip ozudan sorugen. Şirekem, ayta o, senge mümkün diye. Ayta o, diye. Bana ben hala aitkenim yok aşbirliler mesela. Şirekem bulan duet kılışımız gerekirdi. Yani o nasip kumadı yani. Ona özüzge ayta oldum. Bir telefonda yaklaşkenimizde. Amakiz oğlu bile. Islamakiz de bile. Şuna kadar oldu şirekem. Şuna bir duet kıp öyle yani. Eyvah degen koşuk bu arada. Hep sizge bunu yem etken ben. Mesela, şaka cahayın. Yine bana mesela şeyrekemi uzdan, men mesela sorayken ben. Hazır, hala onu etmek çeyenmez bana. Yine prosta, çünkü ki hala ki mümkünmez bu kaldı da ama yok. Siz beri ağırıyım, beriyim. Ayta olsun, yakşa et hadi yanını uzuz tekşirin. Yaşasın o koşullar, yaşayıp git olsun. Batırcan, Şahı Cahan, Zahır Şah. Sizler hazır ki buluyorken iş sizlerine aileler ki umumen doğru kemiydi. Cüda huni narsa buluyordu. Ve hazır doğrusu böyle ki kurup açık hali ki ne ne işte bilmiyor efendim hazır. Umumen bu ailevi işler idi. Bu ailevi sizler üç eliyle halkla diyen işidi. Sizler üç eliyle kuruşup durup o zile halkı sizlere bulurardı. Hozir mana bir tomoni hozir mana Botirjon aytayapti meni onam haqorat qilganligi uchun men uni ularni sudga berdim. Endi ona svitoy bo'ladi rostdan haqiqatda u prashka sotami masalan pista sotami nima sotsa ham baribir ona svitoy. O'shuncha onaga teb bo'lmaydi u tomondan endi xalq masalan hozir Botirjon Qodirov tarafda turibdi Shohjahon. Siz ham yaxshi bo'lasan ukam, anaqa ham yaxshi bo'la. Zohir ham yaxshi bo'la. Sizlar kibrilar yo, zo'r bo'lasizlar sizlar. Botirjon ham tilla bo'la. Hammanglar bir-biringlardan zo'rsizlar. Men uchun masalan uchalinglar ham bir xilsizlar. Ochiq. Endi hozir bunaqa narsalarni sizlar hozir chiqarib tursanglar hamma ertaga nima deydi? Ertaga. Bu sherakami ham endi haligi ruhni jikkillatmas kerak deb o'ylayman. Ki akıllı bolasız. Onu kışlarda kımıyla, uzuyla, kürşüyle. Bir, mesela Yıldız Osmanova'ya mı? Yani kopal kılıp yapırıp diyor, lakin doğru yapırıp da. Yıldız Opa'ya mı doğru yapırıp da doğrusu. Yıldız Opa'nı yapıyan koşulana. Yaşasın koşulana. Akükü buluylar, birbirler, kuçalıylar, halk kursunuzlardı. Hep halk yaxshi ko'radi shunda. Sizlarni yaxshi ko'rib hurmat qiladi. Otasiga rahmat deydi, onasiga rahmat mashlar tarbiya berganiga. Qoyil mana deb xalq sizlarni yana ham yaxshi ko'rishni boshlaydi. Men akalar sifatida gapiryapman buni. Sizlarga hech qanaqa birinda ham yo'q, faqat sizlarni inoqliligingizlar bu 5 kunlik dunyoda bir-biringizni ranjitmasdan o'z aro hal qiladigan ish edi o'zi bu-yu. Endi chiqib qoldi hamma yoqqa. Assalomu alaykum hurmatli onaxonlar, opaxonlar, aka-ukalar, singillar. Hurmatli negativchilar deyman, nima deyman, bilmayman. Men o'sha uchun yomon ko'rardim chiqib haligi gapirsam, mana shu negativ yozsa asabim o'ynaydi. Chunki men unga loyiq odam emasman-da, negativ ish qilmaslikka doim harakat qilganman. Sherali Jo'rayevni gapirgan bo'lsam, Botir Qodirovni gapirgan bo'lsam, Zohirni, Shohi Jahonni gapirgan bo'lsam, bu haqiqat bu. Buni nima kerak bor sen? Menga shunaqa yozib asabim o'ynadi. Qo'ying u kommentariylarda o'qimayin dedi ham, baribir nima yozibdi ekan odamlar dedim. Ko'pchiligiga rahmat, haligi yaxshi chiroyli yozganlarga tasanno.
İlahi sağ ol ile selamat ol ile. Lekin bu negatifçilerge asabımı oynadı doğrusu. Sen kimsen özü deyipti bittası ve kimdir? Bu kim bu? Bu adam ne meleri yaptı? Özü çıkıp olup dedi gen yapılar koptu. Ben tanımasayım, yani şimdi negatifçiler gibi bu gel. Tanımasayım, tanıma ol. Bekardan bekarge şeyler cürer bir aşk kırma gendirmeyle. Uzun kuyla. Ruh 5-13 filmini Merkezi Asya'ya ben yapıp girgen ben. Muzeylerde daha o şu Ruh 5-13'lü filmi manekenini koyamız deyişken. Kino muzeyi. Beni 3-4 metre çakırışken şu yerken şunu hiç bir vaktada o şu detaylarda alıp yetkisi bir almadı. Bu benim ayıbım oldu. Şunu bana kop gitti bu narsada. Yani sanat kekeledi yan bu seyik. Zor kompozitör ben, sazanda ben, o şu Şiral Cüreyp'le sazanda bunu yürgen ben. Nuri'den Hamra Kulp'le sazanda bunu yürgen ben. Yıldız Apagam, Osmanova gam yordam bergan ben. Muhriddin Xoliqov gam yordam bergan ben. O'zbekistonda İbrahim Tatlısı men bo'laman. Sahasına gelsem hiç kimden kemim yok. Neden üçün şeyler göre yoktur geldi. O öyle ki ortağı negatif. Hem de o şimdi adam yoktur konuşu mümkün. Şu sanatım yakışırı giden. Bunu Azad bin Azar Bekifem bilirdi. Batırcı ben bilirdi.
Zohir Shoh ham biladi, hammasi biladi. O'shuning uchun bilib bilmasdan o'ylanib sal gapirish kerak bunaqa gaplarni. Kimiki o'zimdan o'zim chiqib aldiramasam kerak, o'zimdan o'zim. To'g'rimi? Juda-juda ko'p filmlar olganman. Men o'zi aslida qo'shiqchiman, men kinochi emasman. Filmni oldim, filmim ham ko'tarilib ketib qoldi. U nima qilay endi, Alloh bergan shunaqa talantim bor ekanda. Tekstni bilib bilmasdan yozmaylar, negativchilar. Biladiganlar rahmat, biladiganlar chiroyli. Barakalla deyishdi. Bilmadim o'ngimmi yo tushim. Jonim uyg'onishdan qo'rqaman. Nohot qaytding yonimga gulim. Bunga ishonishdan qo'rqaman. Bilmadim o'ngimmi yo tushim. Jonim uyg'onishdan qo'rqaman. Nohot qaytding yonimga. Ishonishdan qo'rqaman. Men Allohga shukron aytdim. Taqdirimdan roziman men bor. Yuraklar senga tan. Ko'nglim kular qaytdi deb yo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram azizler, bugün siz bilen biz üçün yana eng muhim bo'lgan bir munosabat, bir muomala haqida gaplashmoqchimiz. Keyingi paytda bu ham juda zarur bo'lib qolganligini turli mahallalarda, turli oilalarda bo'layotgan mojarolarni ko'rar ekanmiz. Bu ham ayni hozir katta bir zaruriy masalaga aylanganiga o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz.
azizlar, bu muomala, bu munosabat oiladagi aka-uka, opa-singillar munosabatidir. Alloh subhanahu va taolo sizu bizlarni katta bir oila deb atalmish qo'rg'onni bizga ne'mat qilib beradi. Odatda oila deganda faqatgina er va xotinni tushunilmaydi azizlar. Oila bu keng ma'noda ota, ona, aka-uka, opa-singil hammalari katta bir oila bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sizlarning yaxshilaringiz o'z oilalariga yaxshi munosabatda bo'lgani deganda faqatgina jufti halolni tushunmaslik kerak. Hammasi bilan yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Aka-uka orasidagi mehr-oqibat bu izohga hojati yo'q bo'lgan bir hissiyotdir. Buning uchun eng avvalo o'zimizni oilamizga qarashimiz kerak. Farzandlarimizga qaraylik. Ne qiyinchilik bilan farzandlarini boqib katta qiladi ota-ona. Ularni kelgusida barkamol inson bo'lishligi uchun, bir-birlariga mehr-oqibatli bo'lishligi uchun yugurib yeladi, tarbiya qiladi. Hamma farzandlarini teng ko'rib, ba'zan kattalarini ustun qo'yib, bu mendan keyin senga ota o'rnida ota bo'ladi deb ukalariga, akasiga mehribon bo'lishligini o'rgatish, hurmat qilishlikni ta'lim berishlik bilan birga akaga, ukaga rahimli bo'lishligini, shafqatli, muhabbatli bo'lishligini ham o'rgatib boradi. Ota-onani qalbiga eng katta taskin beradigan narsa farzandlarini aql va inoq bo'lib yashashlaridir. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ota-ona dunyodan o'tayotganda odatda sog'lom bo'lib turganda farzandlari uchun turli-turli narsalarni bir-birlariga meros qilib berishi mumkin, har xil vasiyatlarni, nasihatlarni qilishi mumkin. Lekin eng oxirgi gap odatda, ayniqsa onani gapi, jon berar holatdagi gapi bolalariga qarab, bolalarim inoq va ahil bo'linglar deb jon beradi. Farzandlarini o'zidan keyin ahil va inoq bo'lib yashashini ota-ona orzu qiladi va duo qiladi. Hammamiz ham buni orzu qilamiz. Ammo mana shu farzandlarni ahil va inoq bo'lib yashashliklari uchun o'zimiz qay darajada harakat qilyapmiz, mana bunga javob topish kerak. Qanday qilib harakat qilamiz? O'zimiz aka-ukalarimiz bilan qanday munosabatdamiz? Bir dasturxon atrofida bemalol akani yoki ukani, o'zingizni tug'ishgan qardoshingizni farzandlari bilan birga o'tirib, ayolingiz bilan birga o'tirib, ularni salbiy tomonlarini gapirib, yomonlab, ularni kamchiliklarini topib o'tiribsiz u, qanday qilib ertaga sizni farzandingiz bir-biri bilan ahil inoq bo'lishi mumkin? O'zini akasi yoki ukasini iqtisodiy tomondan qiynalayotganini ko'rib, o'zida mana shunga imkoniyati bo'la turib, bunga bermayman, unga bergandan ko'ra ko'chaga olib chiqib tashlab yuborganim yaxshi degan va hokazo gaplarni gapirayotganda eshitib turgan farzand, aka-uka qanday qilib keyin bir-birlariga yordam bera olsin? Mana shuning uchun ham azizlar, biz bugun farzandlarimizni bizdan keyin bir-birlari bilan ahil, inoq, ittifoq bo'lib yashashini orzu qilar ekanmiz, o'zimiz mana shuni ko'rsatib berishimiz kerak. Axir bejizga xalqimiz qush inida ko'rganini qiladi deb aytmaganda. Hozir juda ko'p holatlarda azizlar, aka-ukalar orasidagi munosabatni buzilishini ko'ryapmiz. Bir paytlar ota-onasi borligida ahil, inoq yashagan aka-ukalar, bir-birlari uchun jonim fido deb turganlar ota-ona olamdan o'tgandan keyin arzimas dunyo talashib, uy talashib, yer talashib, bir-birini qoziga, hatto sudga oborib, bir-biri bilan pichoqbozlikkacha borayotganini, yuz ko'rmas darajada urushib, janjallashib ketayotganini ko'ryapmiz. Mana bu hech qaysi qoidaga, islom madaniyatiga to'g'ri kelmaydigan ishdir azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni o'zlaridan o'rnak olaylik. O'zot va barakot qanchalik darajada siyra rahimlik edilar. Aka-uka qomi qarindoshni holidan xabar olish, bir-biriga yaxshilik qilishlikni odatda siyra rahim deb atalinadi. Qarindosh urug'dan yuz o'giruvchilarni esa qoti'ur rahim deb atalinadi. Qoti'ur rahimlarni oqibati yomon bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hamma qarindoshlari bilan mana shunday ajoyib bir munosabatda bo'lishlikka intilganlar. Hattoki bir kuni u o'zlarini bir tug'ishgan opasi emas, balki emigdosh opalari Halima Sa'diya onamizning qizlari asir bo'lib tushib qolganda urush bo'lgan. Urushda endi har xil asirlar keladi, boshqa bo'ladi. O'sha yerda turib bir qiz ularga aytibdiki, "Men Muhammad sallallohu alayhi vasallamning opasiman" deyapti.
Bu gapni eshitgan hammasi hayron bo'lib, qanday opasi, axir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yolg'iz o'g'il-ku. Bu nima degan gap dedilar. Bu xabar payg'ambarimiz alayhisalomga kelganda kim ekan u deydilar. Halima degan ayolning qizi ekan deydilar. U meni sut emigdosh opam tezda olib kelinglar dedi. Va opalariga mehr ko'rsatib, uzr so'rab, unga hurmat ko'rsatib, uni ozod qilib qaytarib yubordilar. Sut opalari, emigdosh opalari. Lekin afsuski hozir bir ota-onani farzandi bo'lgan, qorindosh bo'lgan, qondosh bo'lgan aka-ukalar bunchalik bir-birlariga mehri oqibatlik bo'lmay qoldi. Hammamiz keyingi paytda ishimizni yurishmayotganligidan, ba'zan kambag'al bo'lib ketayotganligimizdan shikoyat qilamiz. Lekin aslida mana shu rizqimizni keng bo'lishligi bizni qarindosh urug' bilan, aka-ukalar bilan bo'layotgan muomilamizga, munosabatimizga bog'liq ekanligini unutib qo'yamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan quyidagi hadisni keltiradilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man sarrahu ay yusata lahu fi rizqihi va an yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Ravohu 3. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolam shunday deyaptilar. Kimni rizqi kengaytirilishi va uning ajalini ortga surilishi unga xursandchilik olib kelsa, unda qarindoshlariga siylay rahim qilsin dedilar. Mana bu joyda siylay rahimning muhim bir ahamiyatini aytayapti azizlar. Qarang, imkoniyatni qarang azizlar. Agar boy badavlat bo'lishni xohlasangiz ham, o'limimiz orqaga surilishni xohlasangiz ham, aka-ukalar bilan, qarindosh urug'lar bilan munosabatimizni yaxshi qilishimiz kerak ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shuni o'rgatdilar. Ba'zan insongarchilik ekan azizlar, shunaqa holatlar bo'lib qoladiki, odamlarga biz aka-uka munosabatlarini gapirib, nohotki onaning tor qorniga siqqan aka-ukalar bir uyga sig'maysizlar, ba'zan bir yurtga sig'maysizlar. Qani endi oqibat? Axir yoshliklaringizni eslang. Aka-uka bir joyda yotib katta bo'lgan kezlaringizni, so'rida yotib osmonda yulduzlarni sanagan kunlaringizni eslang. Ukangiz ko'chadan yig'lab kirganda kim xafa qildi deb yugurgilab chiqib, uni tarafini olib, hamma bilan urush janjal qilganlaringizni eslang. Soyda cho'milayotganda ukam ish qilib cho'kib ketmasin-da deb uni opichlab, soylarda cho'miltirib yurgan odatlaringizni eslang. Aka-uka munosabati buzilganda mana shu yoshligidagi eng unutilmas damlarini ko'z oldiga keltirish kerak. Mushtipar onamiz biz uchun, barcha aka-ukalar uchun tandirda issiq nonlarni yopib, bolalarim yesin deb oldiga qo'yilganda, aka-ukalar talashib, tortishib issiq nonlarni yegan va eng baxtli damlarni eslash kerak. Aka-ukalarni mana shunday yashayotganini ko'rgan ota-ona qanchalik quvonganini bir tasavvur qilingda. Endi Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bir hadislarini o'ylab, bugungi holatingizdan uyaling. Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'tib ketgan ota-onaga bu dunyoda qolgan bolalarni hamma amallari ko'rsatib turiladi deganlar. Qarang, amallarimiz ota-onaga ko'rsatilib turilar ekan. Agar bular to'g'ri yo'lda, yaxshi yo'lda bo'lsa xursand bo'lar ekan, yomon yo'lda, gunoh yo'lda, ma'siyat yo'lda bo'lsa, ota-onaning ruhi Allohga nola qilib, "Robbim, bularni hidoyatga solmaguningcha, to'g'ri yo'lga solmaguningcha, ularni jonini olmagin" deb yig'lab duo qilib turar ekan. Shuning uchun ham qadimda aka-ukalar bir-birlari bilan janjallashib qolsa, kattalar ularni murosa qilganda ota-onaning ruhini chirillatmagin deb bejizga aytmas ekanlar. Agar aka-uka, opa-singil bir-biri bilan munosabati buzilgan bo'lsa, darhol o'tib ketgan marhuma onasini, marhum qiblagohi otasini ko'z oldiga keltirsin. Ajab emaski, mana shun bilan bir-birlariga muhabbatlari ortsa. Aka ukasini kechira bilishligi kerak. Axir bu mening ukam, otamdan qolgan merosim, onamdan qolgan yodikorim. Bunga men mehrimni bermasam, ota-onamni xotirasi oldida qanday aka bo'ldim? Axir ukamni yoshligida ham ba'zi injiqliklarini, sho'xliklarini kechirganman-u, nega endi kechirmasligim kerak degan holatda kechira bilish kerak. Uka ham shu o'rinda, "Akam menga ota o'rnida-ku, menga gapirgan bo'lsa nasihat nuqtai nazardan gapirdi. Nega endi men arazlashim kerak?" deyishni o'rganmoqlik kerak ekan azizlar. Ana shunda aka-uka munosabatlari yana ham tiklanadi. Qadimda bir podshoh bitta oilada 3 kishini olib kelib dorga osadigan bo'pti. Ota bor ekan uni ichida, uni o'g'li bor ekan,
hamda o'sha bolani tog'asi, ya'ni haligi otani qayin inisi bor ekan. Birdan bir ayol dod deb yig'lab keldi podshohga. Yo shohim, rahim qiling. Axir bitta o'g'limni osyapsiz. Mani umr yo'ldoshimni osyapsiz. Unga qo'shib mani ukamni ham osyapsiz. Axir men nima qilaman endi? 3 o'g'londan ayrilyapman. Turmush o'rtog'imdan ham, jigarimdan ham, o'g'limdan ham dedi. Podshoh quvlik qildi. U ayolga qalab, yaxshi, senga rahim qilaman. Uchalasidan bittasini tanlagin. Qaysi birini xohlasang, shuni hayotini saqlab senga beray dedi. Qaranga, qanday ham qiyin ahvolda qoldi ayol. Bu yoqda turmush o'rtog'i, ahdpaymon qilgan umr yo'ldoshi, bu yoqda ko'zini qorasi, farzandi, bu yoqda ukasi turibdi. Alloh bunaqa imtihonni hech kimni boshiga solmasin. U ayol podshohga qarab yig'lab turib aytdiki, mayli dedi. Ukamni bering. Podshoh hayratlanib ketdi. Iye, nega o'g'lingni emas? Nega eringni emas? Nega ukangni tanlading deganda ayol podshohga qarab shunday degan ekan. Erim bilan munosabatimiz yaxshi, yaxshi inson edi. Lekin bu kishi olamdan o'tsa hali yoshman. Alloh nasib qilsa boshqa bir turmush o'rtog'ini Alloh menga berar. Farzandim ham jigar go'sham ko'zimni qorasi. Buni olib qo'ysa Alloh men yoshman. Turmushga chiqsam bir farzand berar. Ammo meni ota-onam olamdan o'tib ketgan. Menga boshqa uka tug'ib beradigan onam va menga ukaga sababchi bo'ladigan otam yo'q. Shuning uchun men ukamni tanladim deb yig'laganlarida podshohning ko'ziga yosh kelib, bunday fazilatli, bunday mehri oqibatli opaning hurmatidan uchala jazolanayotganlarga ham ozodlik bergan ekan. Haqiqatda ham azizlar, mana bunday holatlar hozir ham davom etadi. Bir kuni bir ayol diniy idoramizga yig'lab keldi. Nega yig'layapsiz opajon desam, ukamni buyragi kasal bo'lib qoldi. Unga buyrak ko'chirib o'tkizmasa, ukam nobud bo'ladi. Lekin boshqalardan olgani pulimiz yo'q. Ammo menda bor. Bitta buyragimni beraman desam, erim unamayapti. Erimdan so'ramasdan mana shuni berishlikka haqqim bormi? Agar buni qilmasam, ukam olamdan o'tib qolsa, menga bu buyrakda nima keragi bor? Axir men jigarimdan ayrilyapman deb yig'laganini ko'rib, bu opani haqqiga duo qildim. Ba'zan shunday opalar bo'ladiki, ukalarini bu dunyoda nima bilan shug'ullanayotgani, qanday mushkul va mashaqqatlarni ko'rayotganini ham bilmaydigan darajada yashab, hatto o'sha ukasini ayoliga zulm qilib, ularni orasini buzuvchi ammalar yo'q deysizmi? Insof bilan qaraydigan bo'lsa, buni hammasini oqibatida o'ziga bir kuni bu dunyoda ham, u dunyoda ham javob berishini o'ylasa, bu ishlarni qilmagan bo'lardi. Yana doimo ishini yurishmaganligidan, kambag'al bo'layotganidan shikoyat qilib qo'yadi. Albatta shunday bo'ladi. Rizqini keng bo'lishini xohlasa, xotirjam bo'lishini xohlasa, aka-ukasiga sila rahim qilmoq kerak. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu hadisni aytdilar. Haqiqiy sila rahim qiluvchi u senga qilganda javob qaytaruvchi emas, balki u sendan yuz o'girganda sen unga yaxshilik qiluvchi bo'lsanggina sen haqiqiy sila rahim qilgan bo'lasan dedi. Albatta azizlar, ko'proq aka-ukachilik oqibatini buzadigan bu ayol kishi bo'lar ekan. Oilaga bitta begona keldi, kelin keldi. Ular birinchi navbatda aka-ukani bir-biri bilan ittifoq qilishdi o'rniga aksar holatda aka-ukani orasiga nizo soladi. Ukangiz bunday dedi, akangiz bunday dedi degan gaplar bilan ularni orasini buzadi. Lekin aka-ukani munosabatini buzishlik bu shaytonning ishi. Bilmaydiki, o'zi ham umid bilan bola chaqa boqyapti. Ertaga o'zini farzandlari ham mana shunday bo'lib qolishligini, onasini shu tarbiyasi, shu munosabati bilan ta'sirlangan o'z o'g'illari ham ertaga aka-uka munosabati buzilib ketishligini o'ylamayapti-da. O'ylaganda edi, o'zini turmush o'rtog'ini aka-ukalardan judo qilmagan bo'lardi. Bir aka-uka bo'lgan ekan qadimda. Ikkalalari ham yetim qolgan ekan. Ikkalasi yelkadosh bo'lib tirishlik qilar ekan. Akasi uylanib oila quribdi. Ukasi esa akam joylanib o'ziga kelsin deb uylanmabdilar. Ikkalalari sherik bo'lib dehqonchilik qilar ekan. Kechqurun hamma hosilni yig'ib ikkalasi teng bo'lishibdi. Unga mana shuncha qop bug'doy tepdi, ukaga ham akaga ham teng qo'yibdi, chunki teng mehnat qilishar ekan. Kechqurun ukasi o'ylanib qopdi. Ukam yolg'iz. Hali uylanish kerak, oila qurish kerak.
tengma-teng mehnat qilib men bilan yurib, men bilan bir xil bug'doy oldi-ya. Ukam bechora o'ziga kerakli bo'lganini ham menga inom qilyapti. Men ukam bug'doyiga yana o'zimni bug'doyimdan qo'shib qo'yaman. Toki ukam yana ham o'ziga eplab oilali bo'lsin deb aka kechqurun chiqib bir nechta bug'doy qopini olib borib, ukani omboriga qo'shib qo'yar ekan. Bu joyda yotib uka o'ylanar ekan. Akam bechorani qaraylar, oilali bo'la turib kattaman demasdan tinmatin mehnat qiladi-yu, yana hosilda ten oladi-ya. Bu adolatsizlik. Men akamga o'zimni ulushimdan bildirmasdan qo'shib qo'yayki, akam bolachaqasini eplab olsin, ularni boqishga qiynalmasin deb uka haligi aka olib kirgan bug'doyni bildirmasdan olib chiqib qo'yar ekan. Har kuni bir-biriga shunday qilishaveribdi bilmagan holda. Oxir bir kuni kechqurun ikkala aka uka yelkasiga bir qopdan bug'doyni ko'tarib kelayotganda ko'rib qolishdi. Ularni bug'doyi necha yildan beri tugamaydi biriga biri qo'ygani uchun. Ikkalasi bu holatni ko'rib hayron bo'lib, bo'lgan voqeadan keyin aka uka bir-birini quchoqlab uzoq yig'labdilar. Bu ularni Alloh bergan mehri oqibatidan azizlar. Hozir esa ba'zan ukam nima yeyapti ekan deb o'ylanib ham qo'ymaydi. Akam serbolaligida u nima qilyapti ekan deb uka o'ylanmaydi. Shunchalik ham bo'ldikmi azizlar? Axir bizning yurtimiz, bizning vatan, musulmonlar, umuman mana shu Mavarinnahr xalqi azizlar bunday bo'lmagan. Aka uka oqibati butun dunyoga namuna bo'ladigan bo'lgan. Lekin shu gaplarni gapirsak, bir xilgilar aytadiki, "Ey domla, siz bilmaysiz, har kim o'zidan o'tganini o'zi biladi. Men shuncha yaxshilik qilsam ham u menga qaytarmaydi, u menga yaxshilik qilmaydi, u bu yaxshilikni bilmaydi" deb ukasini, akasini oqibatini gapiradi. Qarang azizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarni juda ogohlantiryapti. Ya'ni kim rahmda qarindosh urug'likni uzadigan bo'lsa, Alloh ham undan o'zini rahmatini uzib qo'yar ekan. Mana shu narsadan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Hattoki bizni juda ham qo'rqitadigan bir hadisni ham Rasulimiz alayhisalom aytdilarki, "La yadkhulul jannata qati'ur rahimi" dedilar. Qarindosh urug'idan yuz o'girib yuborgan odamlar jannatga kirmaydi dedilar. Mayli siz aloqangizni tiklab qo'ying. Alloh uchun tiklang. U sizni kechirmasa kechirmasin. Siz unga yaxshi munosabat qiling, u sizga yomon munosabatda bo'lsa bo'lsin, ammo siz o'zingizni gardaningizdan buni soqit qilib qo'ying. Yaxshilik qilaverish kerak, orqasidan yaxshi gaplarni gapirib duo qilib turaversa, inshaalloh ularning munosabatlari yaxshilanib ketadi. Zero payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalari bir ota-onadan tug'ilgan bo'lmasa-da, eslasangiz Makkadan Madinaga kelganda makkaliklar bilan madinaliklarni aka-uka tutuntirib qo'ygan payg'ambarimiz alayhisolam. Sizlar diyonatlik aka-uka bo'ldinglar, bir diniy aka-uka bo'ldinglar, iymoniy aka-uka bo'ldinglar deb ularni aka-uka qilib qo'yganda, hozirgina bir-birini tanigan aka-ukalar bir-birlariga uylarini, bog'larini inom qilishlikni taklif qilganlar. "Mani uyim senga bo'lsin ukajon, mana bu bog'im senga bo'lsin, sen menga aka bo'lding" deganlar. Qaysi bir inson bu dunyoda yashar ekan, umid bilan ota-onamiz bizni dunyoga keltirgan ekan, aka-ukalar bir-birlarini ayiblarini qidirishdi o'rniga bir-birini haqqida yaxshiliklarni gapirib, duo qilib, mehr-oqibatli bo'lishlikka harakat qilmoq kerak. Hali aytib o'tganimdek azizlar, munosabatlarni yaxshilashlik uchun Allohga taqvo qilish kerak. Allohdan qo'rqish kerak, jannatni umid qilish kerak va shuning bilan birga yoshlik chog'larini ko'p-ko'p eslab turish kerak. Ukangizga qarang, akangizga nazar soling. Ularda o'z ota-onangizni suratini ko'rasiz. Opa-singillaringizda otangizni, onangizni suratini ko'rasiz. Mana shuni hurmatidan ham bir-birlarini hurmatini joyiga qo'yib, arazlashlikdan yiroqlashib yashamoqlik kerak. Shunday ekan azizlar, bir-birlarimizga mehr-oqibatli bo'laylik. Aka-uka, opa-singil, qomi-qarindosh silay rahmda bardavom bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Yashash jonga tegsa behud, bema'no. Dilga orom berolmasa hech bir sabab. Ko'zlarimga ko'ringanda tor dunyo, kengliklarga yetakla bergin madad. Bandayman, bandayman,
اللهم امتي من محمد صلى الله عليه وسلم این خانه شر یازب گل لگنم راز کچلر uykusuz oy لگنم راز